BYD chempionni 605 km keldi, ya'ni yangi fresh partiyaga. O'tgan safar tez tugab qolgan edi, ko'pchilik ulgurmadi bu mashinani olishga. O'shaning uchun mana qora rangi sotuvga o'qlab qo'yganmiz, kelib bemalol olib ketursangiz bo'ladi. Mashinani obzorini to'liq qilib berishimdan oldin siz narxini taxmin qilib turing, mana eshitib qilib berishim mumkin. Chempion eng ekonomichli, hozirgi kunda optimalli va ishonchli mashina hisoblanadi. 360 gradus kamerasi bor ekan, slipoy zonalari bor. Saloni qora, oq va chokoga kombinatsiya qilingan. Qani bismillah, hammamizga nasib qilsin. Jigin niyat qilib qo'ying. Keyin videoni mashina olmoqchi bo'lgan yaqiningizga jo'natib qo'ying. Bu video foydali bo'lib qolishi mumkin. Salon juda ham katta. Polniy elektr paket sizdenilar. Hamma funksiyalari bor. Panorama tom bor, katta monitor, tablo. Juda ham udobniy. Multirul. Yana nima funksiyalar kerak? To'g'ri, boshqa mashinalarga C16 ga, C10 ga, yana boshqa mashinalarga solishtirganingizda ancha funksiyasi kamroq, lekin bu mashinani olgan odam o'sha boshqa mashinaga o'tirgisi kelmay qoladi, chunki juda ham yaxshi etganingizni qiladigan mashina. Любой joyda misol uchun tez chiqib keta olasiz. Orqa salonni qarang. Katta, keng. Mashinani o'zi bilganlar biladi, bilmaganlar o'zi biladi. Bitta knopkani bosasiz, bagaj ochiladi. Komplektatsiyalari qarang. Qo'shib beriladigan narsa polika, domkrati, zaryadka, hamma narsasi mana shu upakovkada turibdi. Bemalol kelib Port Avtodan xarid qilsanglar bo'ladi jigi. Narxi 30.500, mashina olsang Port Avtodan ol. Bo'lmasa vobshe olma.